Assalomu alaykum. YouTube kanalimizda obunachilar qadrdonlar. Mana bugun Toshkent viloyati Angrenga keldik. Bugun Angrenda Hoshim akaning xonadonida xudo xolosa premyer efirimiz bo'ladi. Like bosib qo'yasizlar xudo xolosa Xoliddin uz deb YouTube kanalimizga kirsalaring. YouTube kanallarimiz bor. 2021-yil 5-iyul. Mana dovulni ham ko'rgani keldik. Toshkent viloyati 5 ta Toshkent shahar, Toshkent viloyati 5 ta yaxshi otlardan biri deb bilamiz. O'zimiz haqiqiy Qorabayir otlarimizdan. Dovul egalari Hoshim akamiz o'g'li bo'ladi. Ismi Ravshan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalom, rahmat Ravshan. Mana bizni dovul ot aka. Bu ot haqida azgina sizdan ma'lumot olamiz deb keldik-da. Ha, rahmat, rahmat, xush kelibsizlar. Kelimsiz ham Murod Maqsad yaxshi otlarni tarixda qoldirish. Ha, rahmat, rahmat aka. Tarixiy otlarimizdan biri bu. Bu ot biz haqida bir qisqacha ma'lumot bersangiz, obunachilarga iloji bo'lsa. Ot bizga 2015-yil kirib kelgan xonadonga. Ot haqida ma'lumot bersam, qayerdan chiqqan, bizga kelib chiqqan? Tagi Qashqadaryodan Angrenga kelgan ot. Toshkent viloyati Angrenga kelgan. Keyin Angrenga kelganda Umar aka degan odamda bo'lgan. Umar akadan keyin biz 2015-yil olganmiz. Yaxshi. Otlari hozir yoshi nechida buni? Otni yoshi 10 da. 10 ga kirdi aka. 10 ga kirdi hozir, ha? 10 ga kirdi ot. Ot 2015-yil bizga kelgandan beri mana 2021-yilgacha biron marta uloqlardan hali quruq qaytgani yo'q. Quruq qaytmagan, ha? Ha. Ot qanday natijalarga erishgan sizlar bu ot bilan? Bu otingiz bilan faxrlanasizmi? Sizga ota-bobongiz otboz bo'lganmi? Yoki avlodlaringiz bormi? Avlodlarimizda bor. Bizi bobomiz, rahmatli Rahmatjon bobom, Rahmatjon bobo, ha. O'zlari ham uloq chopib yurganlar. Ha. O'zlari ham uloq chopib yaxshi-yaxshi maralarni chop kelganlar. Bizning ish qiziqishingiz ota-bobongizdan o'tgan ekanda otga. Biz shu ot o'zim birinchi uloqqa borganimda ot yo'q edi, qiziqqandim. Keyin dadamga kelib aytdi, dada, shunaqa uloq qiziqdim, ota bering deganimda. Qonda bo'lgan uchun qiziqmasizda. Keyin qiziqib shu otni olib kelganmiz. Yaxshi. Bu otlarni asosiy kimlar chopadi? Bu otlarni O'zbekistonning mashhur polvonlari Saif polvon. Marajab polvon, rahmatli Marajab polvon o'g'li. Saif polvon, Mo'min polvon. Akalarim Mo'min polvon. Ha, akalarim Mo'min polvon chopgan. Qolaversa Toshkentdan Mirsodiq polvon chopgan. Mirsodiq polvonlar ham chopgan. Yana kimlar chopgan? Qo'qondan Begzod polvon chopgan. Qo'qondan Begzod polvon o'g'li. Begzod polvon o'g'li. Yaxshi polvonlar. Qolaversa o'zim ham bir-bir choptiraman. Qiziqaman, choptiraman o'zim ham. Rahmat javobingiz uchun. Otirda otlaring baylovda. Adashmasam. Baylovda, ha. Baylovda ham qancha nimalarni berayapsiz? Endi otbozlarimiz ham ko'pda. Shunga tushuncha berib bersan, qolgan otbozlarga ham. Otga ertalab kechqurun yem beramiz. 4 kilo kechqurun, 4 kilo ertalab. Beda beriladi otga asosan. Sovutish yo'llari qanaqa bo'ladi bu? Sovutish necha oy boqasizlar? Masalan, xudo xolasa mana maydan kirgan bo'lsa, sentyabrda chiqaramiz. Sentyabrda chiqazib, qoziqda turadi. 2 hafta qoziqda turadi. 15-sentyabrlargacha qoziqda turadi. 100 kun boqsangiz, 120 kun sotish kerakda. 100 kun otni yaxshi sotib, yaxshi toplasa, yaxshi natijaga erishasiz, to'g'rimi? Ularni ham qiynalmaydi. Odam qiynalmaydi. Zomin, Samarqand, qayerga bormasak, vodiy, hamma joyga bor. Nimalarga qanday maralar solgan bu vodiy voholardan? Bir o'zingizni bir suyuntirgan birinchi marta solgan maralardan gapiring, o'zingiz suyuntirgan qayerda bir faqirlar nimalar his qilgansiz otingiz shunaqa katta maralar solganda qayerda? Birinchi olib kelgan paytimiz Parkentga uloqqa borganmiz. Yetti tepa degan joyga. Saif polvon o'sha yerdan tepaga qirdan tuyaga yakka bosib ketgan. Tuyaga. Men o'sha yerda ko'rib otni faxrlanib xursand bo'lib ketganmanda birinchi marta. Xursandchiligingiz bo'lgan, ha? Ha, birinchi marta o'sha yerda otga qiziqishim oshib, yana ham o'sha mehrim berilib ketdi otga. Yaxshi, yaxshi. Keyin mana o'tgan yil, mana bu yil, shu yil Samarqand general maydonida 9 ga soldi. Zominda birinchi marta 9 ga soldi, 1 aprelda borgan kunimiz. Saif polvon. Saif polvon soldi. 9 da nimalar bor edi?
9'da bir tuya, toy, bir tane, iki tane, iki gilam, iki televizör, 5 milyon pulu var idi. Yaxşı. Birinci 9 idi, birinci 9'u tikilgende soldu sahip olman. Doktor mı? Bir fızın kanday gəbirən tək. Bir yılgı yandı, bir yılgı sezonlarda nima yana bu yil xudo xolasa qanday niyatlaringiz bor yana bu yil sezonda? Bu yilgi sezon xudo xolasa niyatlarimiz juda katta. Xudo xolasa Angrenni bosh, Angren noyabrni boshida o'rtalarda bizda ham katta uloq bor. O'shanda xudo xolasa kutib qolamiz hammalaringizni. Kelasizlar. Rahmat, rahmat. Yaxshi natijalar bo'lsin. Ha, xudo xolasa. Tagidan shomol olsin, umrizoq bo'lsin. Yaxshi o'zimizning asl qora bayroqlarimizdan ekan. Ha. Hammalaringga rahmat. Hilolidan uz anovga propiska berib qo'yasizlar. Sizlarni hammalaringni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar. Mana biz Samarqanddan ham Xolidin degan ukamizni YouTube kanallari bu. Biz ham qo'ldan kelgancha bu yigitga yordam berib yonida turishga harakat qilyapmiz. Bugun Angrenda xudo xolasa Hoshim akaning xonadonida premyer efirimiz bo'ladi. Propiska bosinglar, like bosinglar. Premyer efirga hammalaringni kutib olamiz. Like bosgan qo'llaring dard ko'rmasin. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Otga mehr qo'yganlar hammasini yaxshi ko'ramiz.